Assalomu alaykum hamminglarga. Mana yangi videoyimiz. Bu videoda agar bilinayotgan bo'lsa, salgina ovozim yomon, sababi shamollab qo'yganman. Lekin inshaalloh bu videoga ta'sir qilmaydi. Bugungi videoyim kitob to'g'risida bo'ladi. Ya'ni bitta kitobni o'qib tugatgandim, marketing bo'yicha. O'sha kitob to'g'risida sizlarga aytib bermoqchi edim. Bu kitob o'zi asli kimlar uchun? Bu kitobning nomi Sell Like Crazy degan kitob. Bu buni muallifi Sabri Subi bo'lishi kerak, adashmasam, ingliz tilida shu inson yozgan. O'sha Sabri ismli odam Avstraliyadagi media kompaniyalar bo'yicha eng yuqori o'rinda turadigan King Kong degan kompaniyani rahbari hisoblanadi. U juda ko'p bizneslarga yordam bergan onlayn biznes bo'yicha va klientlarini misol uchun biznesini rivojlantirib bergan, marketing qilib bergan va ularga juda millionlagan holatda foyda keltirib bergan. Har bitta hattoki targeting yoki shunga o'xshagan narsalarda ham 20 ming, 30 ming, 50 ming yoki bo'lmasa umumiy holatda hisoblaydigan bo'lsak, millionlagan dollarlarda pul sarflagan internetda. Shu odamni o'zini tajribalaridan o'tkazib yozgan kitobi. Bu kitobni qayerdan olishimiz mumkin desanglar, Asahida bor. Endi bu kitobda bitta tarafi bor, men ingliz tilida o'qidim. O'zbek tilida bormi, yo'qmi, buni aniq bilmayman. Lekin agarda ingliz tilini biladiganlar bo'lsa va misol uchun aytaylik, IT sohasida bo'lasizmi yoki SMM sohasini yangi o'rganib chiqqan bo'lasizmi yoki Amazonda nimadir sotmoqchimisiz, nima bo'lishidan qat'iy nazar, shu kitobni o'qishinglar qaysidir ma'noda kerak deb o'ylayman. Sababi bu kitobda o'sha onlayn biznes bo'yicha, onlayn ya'ni mijozlarni jalb qilish bo'yicha kerakli qo'llanmalar berilgan. To'g'ri, bu kitobda to'g'risini aytaman, faqatgina yaxshilab bilmayman. Bu kitobda bir 40% yoki 30% mana bu Sabri degan bola, mana bitta rasmi ham berilgan, Sabri degan bola o'zini maqtash bilan o'tib ketgan, ya'ni o'zini qanaqa ishlar qilganligi yoki qanaqa biznesga qanchalik yordam berganligi, qanchalik foyda olib kelgani to'g'risida ko'p maqtanib olgan. Qaysidir ma'noda shuni kuzatasizlar kitobda. Lekin 60% yoki aytaylik 50% haqiqatda ishlaydigan strategiyalar va bu strategiyalarda ba'zilarini men o'zim sohamda ishlatdim, juda zo'r ish beryapti. Bu yerda berilgan tavsiyalar, shu narsalar juda foydali. Ya'ni SMM sohasini, marketing sohasini o'qib tugatib, qanaqa kitob o'qishni bilmayotganlar bo'lsa, albatta shu kitobni o'qisin. Yoki Amazonda nimadir sotmoqchi bo'lganlar ham, albatta shu kitobni o'qisin. Ingliz bozorida yoki kerak bo'lsa o'zbek auditoriyaga moslasangiz bo'ladi, tushunib yetsangiz mazmunini, konsepsiyasini. Albatta bu juda kerakli, marketingda kerakli kitob deb bilaman. Shuning uchun buni yana qayta o'qiydigan kitoblarim qatoriga qo'shib qo'yyapman. Shuning uchun shu kitobni olib o'qinglar. Hech qanaqangi Asahi bilan bir qanaqam yo'q, shartnomam yo'q yoki mana bu Sabri bilan ham hech qanday bir meni hamkorligim yo'q. Shunchaki shu kitob yoqqanligi uchun sizlarga haqiqatda hayotingizga bir qiymat qo'sha oladigan kitob sifatida tavsiya qilyapman. Shu kitobni o'qisanglar albatta, agarda ingliz tilini biladigan bo'lsangiz, hozirgi zamonaviy soha bo'lishidan qat'iy nazar, oddiygina bozorda yoki misol uchun o'quv markaziz bo'lishi mumkin yoki ishlab chiqarishingiz bo'lishi mumkin, shu holatda ham siz o'zingizni savdolaringiz oqimini yuqoriga ko'tarishingiz mumkin bo'ladi. Aytib o'tganimdek, ingliz tilida o'qiganman. Ingliz tilida o'qiganim uchun ham tushunishim, mazmunni anglab yetishim ancha osonroq bo'ldi. Tarjimasi bormi yo'qmi bilmayman, lekin eng kamida rus tilida o'qinglar. Sabab o'zbek tilida tarjimani bitta kitobni boshlagandim, juda qiynalyapman, mazmun mohiyati sal to'g'ri kelmayapti. Shuning uchun tavsiya qilaman ingliz tilini biladiganlarga shu kitobni olib o'qinglar. Albatta sizlarda hayotingizda bir qiymatga ega kitob bo'lib qoladi. Agarda keyingi videolarda kitob to'g'risida ham, kitoblar mavzusi to'g'risida ham qaysidir ma'noda shu topiklarni yoritib borishimni xohlasanglar, o'zbek tilidami yoki boshqa tillarda, kommentariyada yozinglar. Agarda misol uchun subchatda ham post qo'yaman. Agarda ko'p bo'ladigan bo'lsa, albatta inshaalloh kitoblar to'g'risida ham videolar chiqarib boraman. O'zim o'qiyotgan kitoblar va menga qanaqa darajada yordam beryapti, qiymati qanaqa, qaysi mavzuga to'g'ri keladi, shu narsalarni ham yoritib borishim mumkin bo'ladi. Kommentariyada o'zinglar fikringlar qoldiringlar, savollaringlar qoldiringlar, inshaalloh javob berishlikka harakat qilaman. Hammanglar salomat bo'linglar.